Buni manga berdim. Berdim, berdim. Bularga. Men javob beraman, biz. Kitob mol bozori. Videoda qilaver. Qilaver, qilaver. Aka trendda. Men ham video olaman akani. Shu joyga qiziqtiraman, taylab beraman. Boshqa ishni qiling. Otdi, otdi, otdi. Arzon. Nechi pul dedingiz aka ho'kizni? Ho'kizni 32 million deyapman. Akanta video olaylik qani. 22 qilyapti, bermadim. So'yib dedim 117 dan. 115 deyapti. Akani ham olasan. Men nima video olaman? Shunchaki olyapmiz. Nima narsa bor? Uyalib. Ha, bularga chiqmaydi bularda. Yak. Shavkat, jo'ra aylanay qani. Qiziqishga mana poza qilib qo'yamiz. Voy, aka tepadi. Mollar tepish, shular shoxlashib makarata beraman. Aka, aka. Ya tepa ekan-ku, bu ikkita sigir tekkan. Men Chiroqchiga. bilaman, ko'raman. Kecha ko'rdim. Ho'kiz nechi pul aka o'zi? Bunda nima nomimiz bor biza? Tepa ekan-ku deb. Buni 30 million so'm so'rayapti. Siz nechi pul narxini ayta olasiz? 45 milliondan ho'kiz aytilyapti, shivit 2 yosh. Kalishdan muqa. O'y biri 40 atrofida. Nechi pul dedim, 3,5 million. Bermadim.